Assalomu alaykum O'zbekiston terma jamoasining futbolchilari. Va shaxsan Babayan Tog'a. Mana bizlar bugun Janubiy Koreya bilan bo'ladigan rishayish o'yinini ko'rish uchun Samarqanddan Toshkentga yo'lga chiqyapmiz. Hamma ishlarni tashlab, benzinlarni qarzga olib va ichimizda 10 kun avval uylangan, hali chillasi chiqmagan, lekin shu o'yinni ko'rish uchun yap yangi kelinni tashlab ketayotganlar ham bor. Shu sababdan iltimos sharmanda qilmanglar. Shu o'yinni tishlab bo'lsa ham, urib bo'lsa ham bir amallab yutinglar. Va kapitanimiz Odiljon Ahmedov, sizga shaxsan. Siz Ozodbek Nazarbekovning yigit qasam ichmaydi, yigitning so'zi qasam degan qo'shig'ini eshitgan bo'lsangiz kerak. Biz ham siz aytgan yo Koreyani yutishimiz kerak, yo futbolni yig'ishtirishimiz kerak degan so'zlaringizni yaxshilab eshitdik. Shunga ishonib mana bayroqlarni ko'tarib ketyapmiz. Sizlarga omad. Go O'zbekiston! Serquyon! Akalar, ukalar, do'stlar, biz bokschilar sizlarga ishonamiz. Mana shu biz borib u yoqda oltin medalni olib keldik va sizlarga albatta ertangi o'yinda kuch-quvvat, sabr, toqat, bor jon-jahlaringizni beringlar. Vatan uchun, muxlislar uchun, ona vatan, prezidentimiz uchun, hamma uchun chiqib, poylada jon-jahlaringizni berib, nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizlar biz sizlarga ishonamiz va sizlar albatta g'alaba qozonasizlar. O'zbekiston chempion! O'zbekiston! O'zbekiston! Avvalambor assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, futbol muxlislari, hurmatli futbolchilarimiz. Men hozirga aytmoqchi bo'layotgan narsam ashaddiy muxlislarimizga bag'ishlanadi. Xudo xolasa ertaga 5-sentyabr kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi va Janubiy Koreya terma jamoalari o'zaro bellashadi. Men bitta narsani iltimos qilib so'ragan bo'lardim. O'yin vaqtida, o'yindan oldin, o'yindan keyin qanaqa natija bo'lishidan qat'iy nazar, xudo xolasa muxlislik madaniyatini saqlagan holatda chegaradan chiqmasdan o'zimizni, odobimizni ko'rsatib berib, o'zimizni namunali muxlisligimizni ko'rsatib berib, milliy terma jamoamizni qo'llab-quvvatlaymiz degan umiddaman. Xudo xolasa muxlislarimizga ishonamiz. O'yin paytida nafaqat o'zimiz yurtdoshlarimizga, balki chet eldagi xodimlarga ham qanaqa muxlis ekanligimizni ko'rsatib beramiz degan umiddamiz. Xudo xolasa futbolistlarimiz bo'sh kelishmasin, g'alaba bizniki bo'ladi. Har qanday holatda ham biz futbolistlarimizni qo'llab-quvvatlaymiz, biz ularga ishonamiz. Olg'a muxlislar, olg'a O'zbekiston!